Mana sizga haqiqiy творожник retsepti. Mehmon dasturxoniga tayyorlasangiz, maqtovlarni tagida qolasiz. Keyin doim shu retseptdan tayyorlaydigan bo'lasiz. Ishimizni un va saryog'ni крошка qilib, shakar, ikkita tuxum sarig'i, smetana, vanilin, разрыхлитель qo'shib, yumshoqqina xamir tayyorlab, холодильник ka jo'natamiz. Начинка si uchun quruq tvorog ustidan boya qolgan tuxum oqini, vanilin, smetana va limon sedrasini solib, начинка mizni tayyorlaymiz. Singan xamirlarimizni ikkiga bo'lib, tvorogli начинка mizni solamiz. Ustiga ham xamirdan yopib, tuxum surib, 1 soatga pishirish uchun jo'natamiz. Bu orada chala qolgan ishlarimni bitirib oldim. Bunda mani yordamchim Vileda Turbo Smart shvabralari. Yangi насадка sini qo'yib, qo'l yetmaydigan joylarni bir pasda uzungina Vileda bilan tozalab oldim. Doimgidek pollarim endi yaltirab qoldi. Bitta shunaqasidan olib qo'ying, ancha ishingizni yengillashtiradi. Bu orada yumshoqqina творожник ham tayyor bo'ldi. Eng original retsepti bilan bo'lishdim. Ushbu retsept foydali bo'lgan bo'lsa, sahifamga obuna bo'lib, layk bosishni esdan chiqazmang. Yaqinlaringizga ulashish ham esdan chiqmasin.